Hammaga salom. Bugun men sizlarga qochish filmi haqida gapirib beraman. Yosh qora tanli yigit Andrew oqshom payt sayr qilib telefonda gaplashib ketardi. Shu paytda uni notanish odam fonlab keladi. Xuddi shunday qora tanli yigit bir necha oydan so'ng qizini ota-onasi bilan tanishishga tayyorgarlik ko'rardi. U Rose'dan xafa edi. Chunki Rose ota-onasiga yigit qora tanli ekanini aytmagan edi. Yo'lda ketayotganda Chris do'sti Rose'ga telefon qilib, uyi hamda itiga qarab turishni iltimos qiladi. Gapni tugatayotganida ularning yo'liga kiyik yugurib chiqib qoladi. Ular to'xtab, politsiya chaqirishga majbur bo'lishadi. Politsiyachi bolani hujjatlarini tekshirmoqchi bo'ladi. Rulda qiz o'tirganini aytib, bolani himoya qiladi. Uyga kelganda Rose yigitini ota-onasi bilan tanishtiradi. Janob Din Armitraj bo'ylab sayr qilishib, Chris bilan gaplashishadi. Suhbat davomida bolaning ota-onasi yo'qligini bilamiz. U otasini ko'rmagan, onasi esa Chris 11 yoshida avtohalokatdan vafot etgan edi. Rose'ning onasi Armitraj xonim Chris'ga gipnoz orqali chekishni tashlashni taklif qiladi. Bola esa chiroyli qilib rad qiladi. Ma'lum bo'lishicha, ertaga ko'p mehmonlar uyga taklif qilingan. Yosh sevishganlar bu xabardan xursand bo'lishdi. Kechki ovqat paytida oila qizni kichkinaligidagi voqealarni kulib eslab o'tirishardi. Lekin ichib olgan Britni Chris bilan kurashishgisi kelib qoladi. Onasi Armitraj xonim bir qarashda uni tinchlantirib qo'yadi. Kechki ovqatdan so'ng Rose oilasini qirqlardan xijolat ekanini aytib, yigitdan kechirib so'raydi. Kechqurun Chris uxlolmasdan ko'chaga chekib olishga chiqadi. Uni bobman Walter keyin xizmatkor Jorginya qo'rqitib yuboradi. Bola uyga kirganda uni Armitraj xonim ko'rib suhbatga chaqiradi. Suhbat davomida Chrisni gipnoz holatiga tushirib, onasining o'limi sabablarini bilib oladi. U bolaga sho'ng'ishni buyuradi. Birdan Chris o'zini ichida cho'kib ketadi. Qo'rqib uyg'onib ketib, tush yoki o'ngida bo'lganini tushunmaydi. Keyin u o'rmon bo'ylab sayr qilib yurganda uni e'tiborini yana Jorginya tortadi. U va yana ko'proq uni bobon Walterning qiliqlari qo'rqitardi. Chris Rose'ga bu narsalar haqida gapirsa, qiz buni jiddiy qabul qilmaydi. Mehmonlar kelganda Rose o'zini yigiti bilan hammani tanishtiradi. Chris o'zini ko'rgazmaga bo'lgan haykalday his qiladi. Keyin u yagona qora tanli mehmonni ko'rib, tanishishga boradi. Bu yigit o'zini Walter deb ataydi. Keyinroq uni o'zidan ancha katta ayol olib ketadi. U Chrisni yanada ko'proq hayron qoldiradi. Keyin u ko'zi ko'r Jim Hudson bilan tanishadi. У тебя что-то есть. Твои снимки полны жестокости. Bola o'zining do'sti Rodga telefon qilmoqchi bo'lib, qarasa, telefoni zaryadkadan chiqib yotganini ko'radi. U buni Jorginya qildi deb o'ylaydi. U do'stiga telefon qilib, bu yerdagi g'alati narsalarni aytib beradi. Gipnoz hamda endi chekkis kelmayotganini. Не знаю, в курсе ли ты. Белые обожают заводить секс-рабов. Do'sti unga u yerdan tezroq ketishni maslahat beradi. Jorginya Kristan uzr so'raydi. Lekin suhbat davomida u o'zini g'alati tutardi. Pastga tushganda bolani super yulduzday hamma so'roqqa tutardi. U hamma e'tiborini Loginga qaratib, sekingina uni suratga olib, o'tga jo'natmoqchi edi. Lekin suratga olayotganda spishkani o'chirmagan edi. Keyin Logan o'zidan o'zidan o'zi qotib qolib, burnidan qon ketadi. Keyin u Chrisga qoch deb baqiradi. Din Armitraj buni shunchaki uni tutqanog'i deb aytadi. Logan Chrisni ko'ziga qaramay, kechirim so'rab
ketadi. Mehmonlar o'yin o'ynashga yig'iladi. Rose esa yigitini sayrga olib ketadi. Bola nimadir yoqmayotganini aytib, qizga ketishni taklif qiladi. Bu vaqtda g'alati auksion bo'layotgan edi. Kris suratiga qaraganda sotuvga aynan u qo'yilgan edi. Bolani janob Hatson sotib oladi. Uyga qaytayotib, juftlik mehmonlar ketayotganini ko'radi. Yotoqxonada Kris Loganning suratini do'sti Rodga jo'natadi. Rod do'sti telefon qilib, u uning tanishi Andrew Hayward ekanini bir necha oydan beri ko'rinmay qolganini aytadi. Qo'rqib ketgan Kris tezroq uydan ketishni xohlab, Rose'ga narsalarni yig'ishni aytadi. Qiz kiyimlarni yig'ishga chiqqanda, bola bexosdan Rose'ning suratlarini topib oladi. Suratlarda Rose har xil qora tanli yigitlar bilan suratga tushgan edi. Suratlardan birida u Walterni ham ko'radi. Oxirgi suratda u Jorginya bilan Rose quchoqlashib turgan suratni ko'radi. Kris qizga hech narsa demay, ular sumkalar bilan pastga tushishadi. Pastda uni oila a'zolari qurshab oladi. Bola qizdan mashina kalitini so'raydi. Keyin u qiz tomonda emasligini tushunadi. U qochmoqchi bo'lganda polga qulab, gipnoz holatiga tushib qoladi. Rod do'stidan xavotir olib, kun davomida telefon qilib tusha olmaydi. Kechga u Andrew Hayward haqida ma'lumot olmoqchi bo'ladi. Ma'lum bo'lishicha, u bir necha oy oldin bedarak yo'qolgan. Uyg'onib Kris qarasa, kresloga bog'lanib qo'yilgan edi. Birozdan so'ng eski televizorda janob Armitraj Rusning bobosini ko'rsatishadi. U yerda Kovabala eksperiment haqida aytadi. Keyin sahna o'zgarib, gipnoz holatiga tushadi. Bu vaqtda Rod politsiyaga bu haqda gapirib beradi. Lekin u yerdagilar uni sidan kulishadi. И делают из них секс-рабов, твою мать. Оп. Uyda u Rose'ga telefon qiladi. Qiz unga Kris 2 kun oldin ketganini aytadi. U qizni gaplarini yozmoqchi bo'lganda, Rose meni xohlaganing uchun telefon qilding deb aytadi. Rod uni so'kib, telefonni qo'yib qo'yadi. Ах ты ж, вот коза. Довия. Крис yana o'sha kresloda uyg'onadi. Va televizor ekranida janob Hatsonni ko'radi. U Krisga uni miyasini bir qismini qo'yishini va tana unga tegishli bo'lishini aytadi. Bola bu uydagi hamma qora tanlilar tanasida boshqa odamlar ekanini tushunadi. Я буду контролировать моторику и стану мной. Ekran o'chganda Kris kreslosini taxtasi chiqib ketganini ko'radi. Ekranda chashka paydo bo'lganda u hushidan ketadi. Bu vaqtda janob Hatson operatsiyaga yotadi. Din Armitraj uni kalla suyagini qopqog'ini olib tashlaydi. Jeremy Krisni ularni oldiga olib borish uchun uni qo'llarini yechadi. Shu payt Kris o'rnidan turib, Jeremyni boshiga urib, quloqlaridan paxtani olib koridorga chiqadi. Kris u yerda Dinni kik shoxlari bilan o'ldiradi. Keyin u Armitraj xonimga duch keladi. Ayol uni qo'liga pichoq tiqadi, lekin bola baribir uni o'ldiradi. Va ko'chaga chiqmoqchi bo'lganda, Jeremy yana yopishadi. Kris uni ham o'ldiradi. Bu vaqtda Rose yangi o'lja bilan shug'ullanardi. Kris mashinaga o'tirib, qo'zg'alganda, uni yo'liga Jorginya o'zini tashlaydi. Kris ayolni bunday holatda tashlab ketishni xohlamay, uni oldiga o'tkazadi. Jorginya uyg'onganda, unga tashlanadi. Mashina borib daraxt ko'riladi. Kris o'ziga kelganda, Rose unga miltiqdan o'q uzardi. Qiz buvasiga, ya'ni Walterga hujumga o'tishni aytadi. Ular kurashayotganida Kris telefonni spichkasini yoqadi. Bu ish berib, bobon Rose miltiqni olib, uni otadi. Keyin o'zini ham o'ldiradi. Qonga belanib yotgan Rose Krisdan kechirim so'raydi. Shu payt politsiya mashinasi ko'rinadi. Rose yordam deb baqiradi. Rulda esa Krisning do'sti Rod o'tirgan edi. Kris mashinaga o'tirib, Rose'ni tashlab ketishadi. Shu bilan film tugaydi. Hammaga e'tibor uchun rahmat.